Assalomu alaykum, qadrli Ekoterim kuzatuvchilari. Bugun 15 iyun 2025-yil. Bitta 250 kvadratli aqlli kotelimiz, bitta 150 kvadratli aqlli kotelimiz sotildi. Доставка lar bilan kelishganmiz. Bittasi Namanganga, bittasi Andijonga. Kimga shunaqa aqlli ko'mir kotellar kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Kirgili eski temir bozori. To'g'rida qizil самомойка miz bor. Самомойка dan kirib kelganda joyimiz o'ng qo'lda keladi. Gaz kotellar kerak bo'lsa, gaz kotellarimiz ham bor. Qancha kerak bo'lsa, shuncha запас qilib qo'yganmiz. O'tgan yili rosa so'rab kelishganda ulgutib berolmagan edik. Bu yil ertaroq harakat qilib запас qilib qo'yganmiz. O'zimiz ishlab chiqarishimizdan ichkarida ham запас larimiz bor. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Доставка larimiz vodiy markazlariga bepul, Farg'ona, Marg'ilonga uygacha olib borib yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor.